Aziz obunachilar, katta katta issiqxonasi bor aziz dehqonlarimiz, issiqxona bilan shug'ullanadigan bog'bonlar, ruloni bilan salafan paketlab olaman deydigan bo'lsangiz, Ali Baraka firmasi sizlar uchun yangilik qilib qo'yibdi-yu. Buni qaranglar. Salafanni olasiz, mana bu palasni so'riga solasizda, choyni quyib, o'tirib, "Ey, bodringni uz, pomidorni uz" deydigan palaslarni qaranglar, bu qishda ham o'ranib yotsa bo'ladigan одеяло bo'lib qolibdi bu. Xullas, tezlashtirib Oltiariqda yangi ochilgan Ali Baraka do'koniga kelaverasizlar. Juda keng turdagi, sizlar axtargan razmerdagi plyonkalarimiz shu yerda. Palasiga nechi baho berasizlar? Yozib yuboringlar, bu palasni solib o'tirganlar bormi? Qalinligini qaranglar buni. Вообще mazza-yu bu. Salafanni o'rniga tagiga qishda termiz hisobida o'rab yuborsangiz ham bo'laveradi. Quyoshdan saqlaydigan bo'lsangiz, qorong'i qilib yopib yuborsangiz ham bo'laveradi. O'zingiz o'ranib yotsangiz ham bo'laveradi. Salomat bo'linglar.